Icham bu mehmonlar kim bu? Nuga ketdi bular? Bular firmadan bular, vajab keladi. Aha. Biz arzon arzon vaj beramiz deb turibdi. Молодец Endi yana. Xudo xohlasa rozamiz tamom bo'ldi. Hop. Arzon arzon напитка lar, beri oq suvlar qo'yib beramiz xudo xohlasa. Молодец. Yana qarang, Zag'ichan 16 ming so'mdan xudo xohlasa oq suvlarni qo'yib beramiz, to'g'rimi? O, aha. Чётки. Siz bo'lmasangiz kelin ham berib beraveradi, ha? Beradi, beradi. Boyagi yili va'dangizga vafo bo'lib tursiz axir, ha? Arzon qo'ydik. Ova, to'yga aytdingiz-ku, shu yerdan kola fantasi, oq suv qo'shib beraman deb, ha? Beramiz, beramiz, uni Молодец. yerga Ko'p qaytmaymiz. odam aytdi, shu odamning do'konning manzilini tushuntirib beringlar deb. Siz dedim, u to'q bozor yoqdan kirib kelasizlar. Aynan birinchi do'kon 17 Zag'ichannikiga do'kon. kelasizlar. 17-do'kondan kola olsa, fanta olsa, 10 blokka 2 blok oq suv qo'shib beraman degan bola senmi? 3 blok etdik. Uchmi? Молодец, yana dim haqiqiy sen bozorning eldi yigitlarisan. Молодец. Shu bolaning savdosi bo'lsin deganlar bir layk bosib, yurakchani qizartirib, samolyotchani uchirib, yaxshi ko'rgan, yaxshi ko'rganlaringiz, yaxshi ko'rgan insonlaringizga jo'natib qo'yishini sizlardan so'rab qolaman. Ko'tar kamerani.